Do'stlar, Shundan barcha-barchaga salom. Yana sizlar bilan Fayziko uz. Voy do'stlar, boy ketdi. U bir boy oldiga boraylik. Mana jigarlar, sizlarga boy va kambag'al olyapman. Mana nima bo'ldi hozir? G'alati hodisa bo'ldi-yu. Bo'lib. E e Yo'qmi uyda? Hehe, to'xtanglarchi, yo'qmikin boy? Bor. Ey, yaxshimisiz, boy? Ey, boy, urma, bo'ldi, bo'ldi, chiqmaysan. Boy endi bir. Tashqarida gaplashamiz. E? Ha, boy, urmang. Daraxtlar topdi. Nimaga menga ish beryapsiz? Nimaga deyapman? Nimaga o'zi boy? To'xtang, urmang, nimaga? Nimagaligini ayting. Daraxt zavod quraman. Yaxshi, nechta? Ikkita. Ikkita? Ikkita. Ha, ikkita. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ikkita deb eshitibman. Menga bolta bering, uyingizdan olaveraymi? Yo'q. Hop. Boy rosa tez. Buni uyini man jigarlar o'marmoqchiman, to'g'rirog'i o'marib ketmoqchiman. Qaranglar, uyni uyini saroyda jigarlar, mani uyimni qaranglar. Qani, to'xta, boshidan hozir. Nima boshidan? Boshqa olib chiqaman senga. Aha. Olmazda kirka bo'lmaysan. Nima kirib olding yana? Ay, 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 boy, boy, bo'ldi, urmang, urmang, boy, o'lib qolaman beg'asad. Urmang, urmang, bo'ldi. Shunday ovqatlanib kelay, to'xtab turing hozir, hozir, hozir. Boy, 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 boy. Qarzga shunday pul berib turing, iltimos, o'lib qolaman, pulim ham yo'q, gadayman, iltimos, urmang. Ha, ha, ovqat bersangiz zo'r bo'lardi, iltimos. Ovqat bering, ovqat bering, iltimos. Rahmat, boy. O'rningizga qaytarib ber. Bo'ldi, bo'ldi, hozir shuni ovqatlanib olay, qornimni to'yg'izib olay. Ey, boy, nima bo'ldi? Bo'ldi, boy. Mana boy. Narsa olay. Kirmay turing. Hopmi? Kirmay uyimga. Hop. Xo'sh, jigarlar, boy but ekanu, yo'q ekanu, boy. Oy, boy yo'q ekanu, qaranglar narsalarni oldim, mana o'zimni sirli sondig'im bor, kirib bo'lmasa bo'ldi, boy. Hozir kirmaydi, shekilli degan umiddaman. Mana bu boltada, xullas shu boltani olamiz, jigarlar. Mana degan haligi narsalar qani, mana jigarlar hozir kiyim kiyib olmasam o'ldirardi boy mani. O'ldirib qo'yardi. Boy, bu boy bas, bu bilmayman, vahshiy bu. Xullas ketdik jigarlar. Men daraxtni chopib kelganimdan keyin videoda ocharman jigarlar. Topma bo'pti. O'sha shular. Ham ikkita mana boy ketdik hozir boyni kutib boramiz. Uni tomondan. Lekin boy, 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 urmayman, narsalar olib keldim. Olib keldim sizga. Endi men shunaqa odatim bor-u, boy. Oling ana. Keyin safar unaqa qilma. Boy, uravermang. Mani pulimni bering. Men sizga narsa tashlayapman. Kirib ketyapti, boy. Oling narsalaringizni, boring. Mana sandiqdan ikkita tilla ol. Ikkita? Okey. Okey, guys. Tilla ol. Ikkita blok. Bo'ldi. Bo'ldi, boy, avval. Hadi. Nima qilyapsan? A, boy, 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 boy. Xazinada nima qilyapsan? Ya boy, narsa olyapti o'ziz aytdingiz-ku. Sandig'imda. Qaysi sandiq? Blok dedim xolos. Qaysi sandiqdan boy? Urmang, iltimos, o'laman boy, iltimos. Mana blokdan edi. Ha, qaysi? Qo'polsanu. Boy bo'ldi, bo'ldi, uzr, boy, men uyimga ketdim. Gato. Qo'rq ekan bu. Xo'sh, qani jigarlar, nima qilamiz? Ey, bu Qara, sasib ketgan. Boy, o'lamiz endi, boy, boring, keting. Gapirgin. Hop, boy. Ey, o'ldirdingiz meni. Boy. Ey, bu Javob, mana narsalaringni qara. Bosh kiyimingni qara, xalatni olaman. Boy. Yo'qol narsalaringni ol, sandig'imga qo'yib qo'yaman. Hop, boy. Tashlagimgacha. Hali bu boyda beraman do'stlar, man o'ldirgani uchun. Hozir menga narsa beradi. Narsalarni olib, men hozir magazinchiga aytib qo'yay. Narsalar olib kelib turing. Ey, assalomu alaykum. Xullas, menga bitta kamon kerak. Qilich kerak, ustimga kiyimlar kerak. Hopmi, olib kelib qo'ya olasizmi? Ha, bemalol, hozir sandig'imda bor, bir qarab ko'rchi. Hop, hozir. Tushib turing, hozir asabim buzilyapti. Yaxshi, borib, bu kelaman, pul olib kelaman. Bu yomon asabga o'ynayapti. Hozir tepaga chiqib, boy. Chiqib. Sandig'im. Voy, chiqib. Narsalarni o'zi oladi, yana mani so'kadi. Olyapsan narsalaringni? Ha, olyapman. Urmang Ol bo'ldi. narsalaringni. Hop, urmang bo'ldi. Olyapman. Boy. Qochib ketdi, yaxshi. Hozir ustimga narsalarni olaman. Pullarni olaman, jigarlar. Yomon qilaman men bu boyni. Jo'sga qiynaman. Hamma narsalarni olaman, jigarlar. Hamma narsalarni olaman. Jigarlar, bu boy meni qiynagani uchun boyni o'zi ham kelyapti. Hali ham chiqib ketmadingmi? A, boy, narsa olyapman-u. Chiqib ketyapman, bo'pti. Mana sandiq dedi xolos, balki. Ha? Mana sandiq dedi xolos narsalaring. Ha, bo'ldi, oldim, rahmat. Bor. Bo'pti. Bu boy bilan men boshqacha gaplashaman, jigarlar. O'zicha steroid yoqadi. Chiqyapti. Mayli, jigarlar, zotli narsalarni oldik. Xullas, u to'xtadi. Hozir menga oltin olma kerak. Bu keraksiz. Abla, ularni qo'yib turay, men hozir boyni dabdalasini chiqaraman, ha? Sizlar kutib tursanglar bo'ldi, jigarlar. Bu boy o'zidan rosa jigarlar, buni qo'yamiz. Bu kerak emas menga hozir, bular asabim buzilganda. Yo'q, qaranglar. Men qilyapman deb ishonmayapti. Bu boy bilmadim men lekin. Bu nima bu? Boy bo'lmay. Ziqin ekan. Men ustimga hop buni olaman. Voy bo'ldi. Xo'sh, do'stlar, buni olsam bo'ldi. Xo'sh, endi men zakaz qilib qo'ygan narsalarimni olib, bu boyni bir ish qilaman. Xullas, qaranglar, ularga biror bitta ikkita blok bersam yetib qolar, ha? Xullas, bu turib tursa, oltin olma ham olaman hali, jigarlar. Endi uni uyida. Boltamizni. Boltani unaqa tashlab qo'yganman, oldingiz siz. Bolta tashlaganmi? Ha, aniq, boring, men narsa olyapman. Qarang, unda tashlamaganmi? Mayli. Olib kelib qo'ydingmi? Olib keldim, ana, mana sandig'ini och. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Okey, yaxshi. O'qlari qani? Okey. U kinlarim olib kelsang yaxshi. O'smanga hozir kerak emas. Kerak qara. 4 ta blok solib qo'yyapman. 4 ta blok unaqa nima edi? Tillo. Bu 4 ta blok, rahmat. Arzimaydi, bo'pti, men ketdim. Boy bilasizlar, boy uxlayapti hozir. Uxlaydi shekilli. Yotilarchi jigarlar. Hali uxlamaydi shekilli. Hadi kiramiz. Sekin mana bitta bekinib olaman. Bu tualetga chiqib qoladi. Man sekin bitta bekinib turaman. Xo'pmi? Hozir bu chiqadi. Boyga qarab shunday o'taveraymi? Boy, voy deymi? Voy, boy nima qilyapti yana? Boshidan judo qilamiz. Tekchilar bo'ldi, jigarlar. Keldi, keldi, keldi bu. Boy, boy, boy. Bo'ldi, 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 jigarlar, bo'ldi. Ketdi, boy, boy. Bu bilmasa kerak, jigarlar. Turamiz. Xullas do'stlar, boy, boy. Jigarlar, boy uxlagan. Xullas, hozir mening hech nimasi qiziq emas menga. Hozir qaranglar. Boyni uyqudan uyg'otib, dabbalasini chiqaramiz. O'zimiz shunchaki tozalagani keldim deb turib, yomon qilamiz. Boy, boy. Sen nima uryapsan meni? Ha, man tozalagani keldim. Qo'lingdagi oltin qilichni qayerdan olding? Ak, ak, ha? Qo'lingdagi oltin qilichni qayerdan olding? Kiymayapman jigarlar. Voy, ustimga kiymayapman. Ha, nima deysiz? Siz meni o'ldiryapsiz, a? Boy, bakeling, endi men sizni o'ldiraman. Ha, boy. Mana jigarlar, boydan alamimizni oldik. Bu boycha o'zidan ketyapti. Yuringlarchi, boyda ahvolini ko'raylikchi. O'sha boy. Boy. Bog'oz, qalaysan? Ha, yaxshi. Ha, menga narsa otma. Nega men yordamsiz otaveraman. O'tmasan, a? Xudosi. Bo'ldi, bu boy. Sen ketma. Keling. O'lasan, butasan. Xullas, ey boy. O'zingizdan ko'pam keturmang. Meni o'ldirdingizmi? Qaytibman. Qarang, o'zingizdan ko'ring. Mayli, yaxshi dam oling. Bo'ldi, jigarlar. Xullas, boyni bir yo'l qildik. Endi yotib Xullas, mayli do'stlar, agar ikkinchi qismini xohlasanglar, shu videoga 15 ta like. Nima qilyapti? Ati, o'zi boyda hozir alam bor. Nima san? Yuribdi boy. Ey boy, nima qilyapsan? Boring. Ey, bu mani uyim. Ey. Zombi. 15 ta like, onasidan 15 ta like bossanglar, ikkinchi qismini chiqarib yuboraman. Hammaga xayr do'stlar. Пока.